Hurmatli obunachilar, tez kotellarimiz kelgan, barcha razmerlari bor. Polsha, Belorussiya mahsuloti, listlarning qalinligi 5lik. Juda ham ko'pchilik kutgan yangilik. Bu kotellarimizdan tugab qoluvdi. Mana hozir bir fura kelgan, shuni tushirib olib, dostavkalarni boshlab yuboramiz. Ko'pchilik klientlarimizga va'da qiluvdik, kotellarimiz kelsa agar gruppaga e'lon qilamiz deb, mana hozir tushirish jarayonlari ketyapti bizga. Kotellar kelgan. Bundan tashqari Fabem kotellari ham bor. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Sifat qurilish mollari do'koni, Sochak mahallasi. Barcha assortiment santexnika mahsulotlari optim narxga. Kotellar O'zbekiston bo'ylab eng arzon narxga kelib olib ketishlaringiz mumkin. Marhamat, официальный diler.